Aka ukalar, sizlar uchun ikki dona qo'zi sovlig'imiz keldi. Tavsiya qilib qolamiz, o'ta yosh, o'ta tekis narsa. Mana o'rik giloslar pishib, qo'ylar narxi tushib yotibdi sizlar uchun. Tavsiya qilamiz. Like, подписка ni bosib tashlaveringlar. Sizlar uchun harakat, mehnatdan charchamaymiz biz, aka ukalar. Mana oyoq qo'llar uzun uzun variantidan sovliqlarimiz bolalar ko'paytiramiz degan aka ukalarga tavsiya qilamiz. Shaxsan o'zim olib keldim buyurtma asosida. Qo'ying bormi degan hoji akalarga tavsiya qilaman buni. Qo'yim bor, mana ko'r deb ko'rsataveradigan uyat yo'g'idan. Nomerlarimiz 50lik 882 06 94. Sog'liqlari o'ta tekis. O'ta tinig'idan mana. Yebichlarga bir hafta garantiya. O'zbekiston bo'ylab, O'zbekistonda uy bo'lsa yetkazib olib boramiz. Mashina yuradi degan yer bo'lsa bo'ldi, yo'l. 4 milliondan 8 millionga доставка sini qilib beramiz. Xudo xohlasa telefon qilaverasizlar. Xotirjam. Mana dumbalari ham o'ta chiroyli narsa. O'zim ishqiboz bo'lib qolyapman qo'y jonivorga.